Ko'rshapali xon surtilgan очки bormi? Shu ko'rshapalini qoni oynasiga surtilgan очки bo'ladi-yu. Birinchi marta sizdan eshityapman, lekin bunaqa narsani. Xohlasangiz, bunaqa varianti bor juda. Bu Leopardli bu. Leopard qoni surtilganmi shunda? Ko'rshapalini очки, qoni surtilgan очки kerak ekan. Sizda unaqasi bormi? O'zim ham tushunmadim. Mana-da, aytyapman, ko'rshapali qoni surtilmagan. Bo'lsa bittada bilinadi, ko'ryapsizmi? Yo'q-da, ko'rshapali qoni. Ya yo'q. Deyilyapti okajon, optikaga kirdingiz siz, ko'rshapalini qon nima aloqasi bor? Qarang, aka, bo'lmasam ko'rshapalini qayerdan topsam bo'ladi?